sekine avtomatik tarzda ishlash uchun hoa oi bir kunda qancha aytish kerak yozsa nechtagacha yozish kerak endi ana shunda hli aytadiki joali chegarasiz hayot kitobida yozadiki o'sha sen tashqaridagi vaziyatga sevgi bersang shu narsa o'zgaradi shu vaziyat hal bo'ladi va uni ilojini boricha ko'proq ayt deydi tushundim va natija vaqtinchalik bo'lyapti lekin yana orqaga qaytyapti aytsa nimaga o'quvchilarni ana shu dars paytda ana shu hopuni ponmi romashka deymizmi paportnik xullas nima bo'lsa ham ana shu texnikalar vaqtinchalik ishlayapti keyin sinovni ana shu yomon kunni savdoi pastligini sizga sizga aynan mana shu o'rganish uchun dars uchun berdi lekin uni anglamayapsiz qanaqasiga siz ertamandan kechgacha men seni sevaman meni kecha yo ромashкka desiz, anglab qolishingiz mumkin o'ylab ko'ring mantikqana o'ylab ko'ring yechilib qolmaydi-yu, qolmaydiyu toliq anglob bo'lmasa Xo'p, yechildi ham deylik mayli sevgi berganingiz uchun yechildi lekin bu tomondan keyingi пробlemaz yu nimaga yechilgandan keyin bir umrga yechilmayapti sekin avtomatik tarzda ishlash uchun hoa поый instrumentlarni bir kunda qancha aytish kerak yozsa nechtagacha yozish kerak endi jim turib tinglanglar iltimos Xo'p, qaranglar e Hoponopono nima degani Hoponopono pono a... o'sha gavayski tilda olingan bo'lib shu a... kechirim so'rash degan ma'noni anglatadi buni a... ixalikala xiyulin degan odam buni kashf qilgan ya'ni bunda a... Hoponopono metodini ichida de... ya'ni sen aybni boshqalardan qidirmasdan qachonki sen boshqalarga sevgi bergan zahoting sen uchun vaziyat o'zgaradi pon poni instrumentlaridan eng asosiy narsa men seni sevaman meni kechir yoki bo'lmasam romashka degan instrumentlari bor pапоrtniк degan instrumentlari bor umuman olib qaraganda ularni aytaylik savdosi ko'tarilishi uchun yoki bo'lmasam qanaqadir xavotirdan qutulish uchun necha marta aytish kerak ana shunda yuli aytadiki joali chegarasiz hayot kitobida yozadiki o'sha sen tashqaridagi vaziyatga sevgi bersang shu narsa o'zgaradi shu vaziyat hal bo'ladi va uni ilojini boricha ko'proq ayt deydi и e men o'zim ham oldin aytib yurganman o'quvchilarimiz ham oldinlari bu usullarni aytib yurgan hozirgacha ramashka ramashka deb hattoki profiliga ромашкani rasmini qo'yib olganlar bor o'zini profilidagi ismini ramashka deb yozib olganlar bor men seni sevaman meni kechir deb turib tinmasdan aytadiganlar bor o'zimiz ham qo'llaganmiz shu usullarni mana shu usullarni qo'llash davomida baribir men shu narsani tushundimki mana misol uchun o'quvchilarimizni bitta bitta muammosi hal bo'ladigan bo'lsa vaqtinchalik hal bo'lardi mana misol uchun mana aytaylik xavotirli desak xavotirli qachon xavotir bo'lganda o'sha <coughs> payt men seni sevaman meni kechir men seni sevaman meni kechir deb vaziyatga sevgi berganda ana shu vaziyat sekin sekin pasayadi ertaga endiga uni ertasiga yana xavotir bosadi yoki bo'lmasa ham qo'rquvdan qutulish uchun mana shu narsani aytsa sekin sekin yo'qoladi lekin undan keyin yana boshlanadi yoki bo'lmasam qaysidir bir orzusiga nisbatan mana shu xo ai instrerni aytadigan bo'lsa misol romashka romashka deyish mumkin to'g'rimi yoki bo'lmasam men seni sevam meni kechir deb aytishi mumkin ana shu vaziyatga qarab qarz bo'lsa qarziga qarab yo bo'lmasam yomon ko'rgan odam bo'lsa eriga qarab o'sha misol uchun agar turmush o'rtog'i bilan проблема bo'lsa eriga qarab aytishi mumkin lekin bu yerda eng asosiy narsa men bitta narsani tushundim va natija vaqtinchalik bo'lyapti lekin yana orqaga qaytyapti aytsa natija bo'ladi aytmasa bo'lmaydi yoki bo'lmasam bugun siz o'sha o'shani aytib o'sha instrumentni aytib istmangizni tushirsangiz ertaga boshingiz og'riyapti yo bo'lmasam bugun siz ana shu instrumentni aytib turib qarzingizdan qutulsangiz ertaga sizga boshqa muammo kelyapti keyin o'ylab qoldim nimaga unday bo'lmaydi mana Hoponopononi qo'llab vaqtinchalik natija olib turib keyin yana natijasi orqaga qaytib ketganlar bormi agar shunaqalar bor ha menda shunaqa bo'lgan har doim shu qo'llasam natija bo'ladi keyin 2 kundan keyin yana orqaga qaytishni boshlayman deganlar 10 ball qo'yinglar Hoponopononi qo'llab endi bu yerda qaranglar savol tug'iladi-da, savol tug'iladi nimaga siz bugun bitta muammoyingizni hopina pona orqali yopadigan bo'lsangiz tushiradigan bo'lsangiz istimangiznidur qarzingizdir, qanaqadir orzuyigiznidir nimaga ertaga sizga yana boshqa problema kelyapti hech bir o'ylab ko'rganmisiz shuni o'ylab ko'rganlar bormi nimaga men bugun xopinu pona orqali bu problemamni yopayapman-da? butunlay har bo'lmasa ertaga menga boshqa problema kelyapti deganlar ha qiziq to'g'ri Ya, yana kimga qiziq Men o'ylab ko'rganman javob topganmisizlar kim javob topgan buni muntazam qilish kerakdir xuddi sportsmen zalda har kuni shug'ullangandek ho'p agar siz hamma muammoyingizga birdaniga misol sport sportzalga bir borganingizda hamma butun oyog'ingizdan boshingizni uchigacha ishlov beomasizu men mana shuni ana miyada bloklar borligi uchun qarang mana bu sizni fikringiz men mana shu narsani o'ylab ko'rdim Aa, siz o'ylamagan bo'lsangiz men o'ylab ko'rdim shu narsani men o'yladim haqiqatdan o'sha usulni qo'llagan paytda bo'lyapti vaqtinchalik bir martalik natija bo'lyaptida keyin bo'lmayapti yo ya, boshqa problema kelyapti qachonki men qachonki men ong ostini bilan chuqurroq ishlashni tushunib yetganimdan keyin nimaga o'quvchilarni ana shu dars paytida ana shu hopunpmi ramashka deymizmi paportnik xullas nima bo'lsa ham ana shu texnikada vaqtinchalik ishlayapti keyin anaqa bo'lmayapti a mana xiyulinni o'ziga kelaylik xiyulinni o'ziga kelaylik xiyulin bitta jinnixonadagi bir qancha nechta jinni bo'lsa ham ana shuni sog'aytirib yuborganda ana shu xupuni puni texnikasi bilan sog'aytirib yuborgan hammasini tuzaltirib chiqarib yubordi chiqrubor malades qoyil qolmasa iloji yo'q ruhiy kasallangan odamni chiqarib çık boryapti endi bu yerda tangani ikkinchi tomoni bitta jinnixonadagi ruhiy kasallangan odamlarni sog'aytirib chiqarian xiuli nimaga dunyoni dunyoda nima ko'p jinni ko'p dunyoda nima ko'p shunaqa ruhiy kasallar ko'p nimaga hammani sog'aytirib chiqarolmayapti o'ylab ko'ringlar men bu savollarimga keyin javob topishni o'rgandim keyin javob topdim qachonki ana shu vaziyatda agar siz ana shu vaziyatni kelib chiqish sababini ya'ni ildizini anglab yetmasangiz ildizini anglab yetmasangiz bu vaziyat sizga baribir kelar ekan mana aytaylik manabu o'limdan bo'lgan qo'rquvni uchi mayda tursa mana mayda bo'lsa yo bir sizni savdoyingizni rivojlanmayotgan mayda bo'lsa ana shuni ildizini manayerdada uni ildizi eng kami 12 uh, ikki qadaladi eng kami ya'ni qachonki siz mana shu o'zingizni, ildizingizni, ya'ni noto'g'ri dasturni ong ostingizga yuklab olganingizni tushunmasangiz sizni bu narsa xuddi zanjir kabi taqib qilaveradi dedik ya'ni zanjir kabi ketadi bu biz umrimiz bo'yicha ha endi qachonki biz shu narsani anglagan zahotimiz esa mana ildizga yetib borsak mana mana ildiz deylik mana tomir otib yotibdi mana shuni ildiziga yetib ildizini qo'parib tashlagan zahotimiz bu mu muammodan butunlay qutulamiz endi endi qarang ertamandan kechgacha romashka romashka desangiz ertamadan kechgacha mayli muntazam ravishda men seni sesayman meni kechir men seni sesayman meni kechir desangiz sizni biznesingiz yurmayotgan savdoyigizni sababini otangizdan nafrat bo'lganligini qayerdan anglashingiz mumkin mana bu instrumentni qaytaryapsiz usullarini qaytaryapsiz lekin anglov bo'lmayaptiyu bu yerda anglo nima uchun bo'lmayapti chunki bilmayapsiz hattoki nimaga men sevgi berishim kerak bo'lgan degan qarshiliklar ham bo'ladi o'ziz o'ylab ko'ring mana boya aytdim ikki kunda savdosi besh barobar ko'tarildi biznesmenni dedimh o'n kunlab o'sha xupini şey, pononi qo'llasangiz yoki bo'lmasam mana nafrat xati nafrat xati yozganlar bormi nafrat xati <coughs> nafrat xati yozganlar bormi? Mana shu uh, onponi qo'llaganingizda sizda baribir anglo kelmaydi ana shu anglov kelmaganligi uchun ham siz bir adam, bir de, yani yani sizge, bu yoqdan bitta muammoingizni yopyapsiz и ikkinchi tomonda yana sizga problema kelyapti ya'ni o'zi asli sizga bu darsda ehtimol yoqadigandir yoqmaydigan voqeani sizga xudoyim hayotiy dars qilib bergan edi mana shuni anglasin mana shu imtihondan o'tsin deb turib bergan edi gai gaiga ştra, tushsa shраф anaqa shtrafini to'lamasdan gaini cho'ntagiga pul qistirib bo'ldi bo'ldi deganingiz kabi gaini aldashinigiz mumkin lekin hayotda u sizga xudoim ana shu sinovni ana shu yomon kunni savdoi pastligini sizga sizga aynan mana shu o'rganish uchun dars uchun berdi lekin uni anglamayapsiz qanaqasiga siz ertamandan kechgacha men seni sevaman meni kecha yo ромashka desiz, anglab qolishingiz mumkin o'ylab ko'ring manitiqan o'ylab ko'ring yechilib qolmaydi-yu, qolmaydiyu toliq anglob bo'lmasa Xo'p, yechildi ham deylik mayli sevgi berganingiz uchun yechildi lekin bu tomondan keyingi пробlemaz yu nimaga yechilgandan keyin bir umrga yechilmayapti mana to'g'ri aytasiz ajoyib mana sizlar manti nimaga yechilsa bir umrga yechilib ketmayapti shu narsa nimaga bugun istimangizni yopngiz ertaga boshingiz og'riyapti sizni mana shu demak bu yerda hissadan hissa xulosa kelib chiqadiki demak birinchi o'rinda inson ong ostiga tushib ana shu programmani o'zi bilan bilanhali ona plata deb qo'yamizku eng miyasi kompyuterni anaqasi o'sha yer bilan ishlash kerak ekan endi sizlarga savol endi sizlarga savol houni poni aytib yo bi qanaqadir bur kurslarga shunchaki shunchaki borib o'sha muammoizni vaqtinchalik hal qilib nima deydi haligi одноразвы muammoni одноразвый tarzda hal qilib turib ertaga darsdan keyin yana o'sha muammoga tushib yurgan yaxshimi yo muammoni o'sha kelib chiqish ildizi bilan shuni olib tashlab qutilgan yaxshimi qaysi bir metodni sizlarga ma'qul mana o'zingizlar aytinglar qaysi biri yaxshi sizlar uchun qaysi birini tanlardinglar bir martalik ishlatishnimi yo doimiyliknimi ha agar sizni tishingiz og'riyotgan bo'lsa dori ichsangiz bugun sog'ayadi og'riq qoldiruvchi dori ertaga yana og'riydi o'sha tish o'sha tishni qachonki oldirib tashlamasangiz oldirib tashlamaguningizcha og'riydi oldirib tashamagunigizcha sizni bezovta qiladi mana sizni muammoyingiz nimaga tay tugi bilan hal bo'lmayapti